Мәтта баян қылған xush xabar. Birinchi bob. Ayso Masihning nasab nomisi. Ayso Masihning ajdodlari. Ayso Masih Davud podshohining avlodi. Davud podshohi bo'lsa, Ibrohimning avlodi. Ibrohim Ishoqning otasi. Ishoq Yoqubning otasi. Yoqub Yahuda va uning qarindoshlarining otasi. Yahuda Tamardan tug'ilgan Pares va Zarahning otasi. Pares Hesronning otasi. Hesron Ramning otasi. Ram Aminadabning otasi. Aminadab Nahshonning otasi. Nahshon Salmonning otasi. Salmon Rahobdan tug'ilgan Boazning otasi. Boaz Rutdan tug'ilgan Obidning otasi. Obid Yeshayning otasi. Yeshay Davud podshohining otasi. Davud podshoh Uriyaning ayoldan tug'ilgan Sulaymonning otasi. Sulaymon Rehabamning otasi. Rehabam Abiyaning otasi. Abiya Asaning otasi. Asa Yahoshafatning otasi. Yahoshafat Yoramning otasi. Yoram Uziyaning otasi. Uziya Yotamning otasi. Yotam Ahazning otasi. Ahaz Yezikiyaning otasi. Yezikiya Manassening otasi. Manasse Amonning otasi. Amon Yoshiyaning otasi. Yoshiya İsrail avlodlari Babilonga surgun qilinganda tug'ilgan Yakoniya va uning qarindoshlarining otasi. Yakoniya İsraillar Babilonga surgun bo'lgandan keyin tug'ilgan Shaltiyelning otasi. Shaltiyel Zerubabilning otasi. Zerubabil Abihudning otasi. Abihud Elyaqimning otasi. Elyaqim Azorning otasi. Azor Sadoqning otasi. Sadoq Ahimning otasi. Ahim Elihudning otasi. Elihud Elazarning otasi. Elazar Matanning otasi. Matan Yoqubning otasi. Yoqub Maryamning eri Yusufning otasi. Maryam bo'lsa Masih deb atalgan Aysoning opasi. Bundaq bo'lganda İbrahim payg'ambardan Davud podshohgacha 14 avlod. Davud podshohdan İsraillar Babilonga surgun qilinguncha 14 avlod va ular Babilonga surgun bo'lgandan Masih dunyoga kelganga qadar o'xshashla 14 avlod o'tgan. Ayso Masihning dunyoga kelishi mundaq bo'lgan. Maryam bilan Yusufning cheyi ishkizilgan edi. Biroq ular nikohlanib birlashishdan ilgari Maryamning muqaddas ruhdan homildor bo'lganligi ma'lum bo'ldi. Maryamning loyiqi Yusuf durust odam bo'lg'ashqa, Maryamni xaloyiq oldida nomusga qoldirmaslik uchun uningdan jimjitla ayrilib ketmoqchi bo'ldi. Biroq u bu ishni o'ylab yurganida Parvardigorning bir farishtasi uning tushida ko'rinib, "Ey Davud podshoning avlodi Yusuf, Maryamni amringa ilishdan qo'rqma, chunki tug'ilgan bola muqaddas ruhdan kelgan. U bir o'g'il tug'di. Uningga Ayso, Parvardigor qutqizdi" deb ism qo'ygun. Chunki u o'z xalqini gunohlaridan qutqizdi, dedi. Mana bular Parvardigorning payg'ambar orqali pok qiz homildor bo'lib bir o'g'il tug'di. Uning ismi Immanuel, Xudo biz bilan billa deb qo'yildi, degan so'zning amalga oshirilishidir. Yusuf o'yg'unib, farishtaning deganini qilib, Maryamni amriga oldi. Lekin Maryam bo'shonguncha uning bilan bir yostiqqa bosh qo'ymadi. Bola tug'ilganda Yusuf uningga Ayso deb ism qo'ydi.